Assalomu alaykum azizlar, mana bizda Voyn Brand Voyka sportivkalarimizda yangisi tikildi. Ramazonga moslatib tikdik mana birinchisini pochinga. Juda ham chiroyli turibdi Ramazonga sportivka, o'zi pochka yana pochka qilib qo'ydi. Qanaqa ekan? Zo'r, har doimgidek. Nomerlari yaxshi. Do'qali. Situatsiya narxlari ham. Narxlari hamyonbop. 250 bin so'm atiga O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz ham bor. Sifatda juda ham mashallah. O'zimga ham yoqdi. Sizdan kimdan kelgan? Bu mana shu havoga mosda, bahorga, yozga kiyishga materiali yaxshi materiallarga zo'r ekan. Menga yoqsa ko'rsatsangiz bo'ladi bemalol. Modellar olib ketmasam bo'ldi yaqinda ishqilar. Gap yo'q aka. O'zi model sizda. Zo'r. Tavsiya qilamiz, xohlasa.